Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bugun 16 mart 2025 yil. Mashina bozorimizda kirish qismi. Farg'ona mashina bozorimizdamiz. Sekin kirib ketyapmiz. Mashina bozorlarimiz shu yoqlarda, mashina bozorlar. Xudo xolasa, hozir boramiz, yaqinlashib sizlarga обзор qilib boshlaymiz. Bizdan uzoqlashmang, ko'rib, xulosa qilib, mashinalar narxlar yoqqan bo'lsa, обзор imizni boshlaymiz. Fikrlaringni qoldiringlar kommentariyada. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana bir Nexia 3imiz ko'k rangda, balon holatlari yangidek. Kalpaklar. Xo'sh. 2018 yil. Yurgan necha dedingiz, aka? 160 ming yurgan. Краска si qayerda bor? Bitta qanotda bor, ishlab yurmagan. Xo'p, bitta qanotda bor, qolgan joyi toza. Xo'p, salon holatlari. Metani bormi, aka? Yo'q, metan yo'q, benzin. Faqat benzinda yurgan, ha? Motorlar o'chirilmagan, faqat benzinda yurgan. ABS, konditsioner. Xo'p, buni narxi 7200. 7200, kelishadigan joyi bormi, aka, buni? Kelishtirib beramiz. Xo'p. Telefon nomerlari necha, aka? 94lik 94lik 444 444 12 33. 12 33. Shunga aloqa chiqishaveradi. Bu ham sizdami, aka? Xo'p. 19. Navbatdagi 2009 yil Cobalt'imiz. Rangi oq, стеклодиска, balon holatlari yangi. Xo'sh, buni yurgani necha, aka? 150 ming bo'ldi. 150 ming yurgan. Краска sichi? Пятно chasi bor, yarim xolis. Yarim qasb пятно chasi bor. Metallari bormi buni? Akalina metani bor, to'rt diskasi bor, charm xo'balon. Metallari bilan. Tayyor mashina. Xo'p, ошибка lari. Bu yurgani 150 ming. Mexanika. O'zining holatlari. Xo'p, bitta чехол qoplab bersa bo'ldi. Bitta kovra tashlansa. Bu narxi nechi pul, aka, buni? Narxi 9,5 dan tushib beramiz. Xo'p, narx 9,5 dan tushib beradi. Hozir Nexia 3 ga qo'yilgan nomer. Aloqa chiqaverasizlar. Kelishadigan joyi bor. 2020 yil, 116 ming yurgan, pakilni proparlari bilan, краска si toza. Xo'sh. Balon holatlari, kalpakni yaxshi olib qo'ygan. Xo'sh. Buni salon holatlari. Кожа qo'ygan mana. Polida tashlab qo'ygan, yaxshi polida. Yaxshi полик lar bilan bitta чехол qilib olasizlar. Holatlari. Buni yangi so'raganlarga, краска si toza deganlarga ekan. Nechi pul bu narx, aka? Xo'p, buni 97 dan tushib beramiz. 97 dan tushib berasizlar. Kelishadigan joyi bor. Yashagan joyi. Qayerda mashinasi, aka, bu? Marg'ilonlik. Marg'ilon shahri mashinasi. Navbatdagi Nexia 3imiz 2016 mi, aka, bu? 17. Ha, 2017 yil, стеклодиска, o'zining balonlari bilan. Emas, yumshoq balon. Chi, yumshoq balonda. O'zining yumshoq balonlar bilan, metallari bilan. Metan поколения. Краска si nechi foiz, aka, buni? Xo'p. 15-20% bor, salon, avtomat коробка. Чехол полик lar qilingan, mana yangi sariq salon. Kovra tashalib qo'yilgan. Xo'p. Ich holatlari. Buni narxi nechi pul ekan? Narxi nechi pul, aka? 6600. 6600, kelishadigan holatlari bor. Aka, telefon nomeri bering. 23 94lik 94lik 498 498 60. 60 60. Yana bir navbatdagi Stolnoy aka, buni rangi? Stolnoy Cobalt'imiz. Balon yumshoq balonlardan, o'zining kalpaklari. Xo'sh, buni краска si nechi foiz, aka? Bor unda ham. Old orqa butun pechat. Old- 50 60 foizda. Xo'p. Yurgani qancha buni, aka? Yurganicha kattaroq 4 круг atrofida. Xo'p. Yurgan 4 круг atrofida, holati yaxshi. Xo'p. Mana bunga коврик tashlab qo'yilgan. Yaxshi коврик dan. Ich holatlari. Потолок qilingan. Xo'sh. Metallar bor ekan. Metal bor, yumshoq balon. Yumshoq balon metallari bor. Texnik ham, boshqa tomondan ham ishi yo'q. Tayyor oladi, minadi. Xo'p, narxi nechi pul buni? Narxi 6300 ga beraveramiz. 6300 ga beraveradi. Bank ham bo'laveradi. Kelishilaveradi. Barter. Bank, barter, devolaga. Ha, kelishaveramiz. Xo'p, telefon nomeri necha aka bunga? 94lik 498 60 60. Xo'p, shunga aloqa chiqaveradi aka. Bemalol. Mashina qaytdiki? Shahar, Farg'ona shahar. Farg'ona shahri. 21 000 yurgan, 23-yil Cobaltimiz. Full pozitsiyada. Full pozitsiya, sakadiska, balonlar, yumshoq balonlar, xudo xohlasa. Chexol, magnitofonlari bilan. Daskalar toza, xudo xohlasa. O'zini holatda turibdi ekan, mana chexol qoplashib qo'yibdi. Hop, ichki holatlari. Salon holatlari. Xo'p. Bunga gaz balon bormi aka buni? Endi qo'yiladi, xudo xohlasa. Holatda zavod chexollari bor. Xo'p, buni narxi nechi pul deyapsiz? 10 900. 10 900, kelishgan holati bor. Bor. 1,5 ming puli borga bank ham qilib beraveramiz. Xo'p, shunga aloqa chiqib. Через bank. Xo'p, navbatdagi Cobaltimiz GK2 mexanika. 20. 2020-yil. Sakadiska, xudo xohlasa, mana yumshoq balonlar qo'yib qo'yishibdi. Chexol полик. Xo'p. Chexol полик mana qo'yib qo'yishgan. Holatlari. Mana yurgani. Xo'sh. Xo'p. Buni metani bormi, tog'a? Injektor metan итальянский. Xo'p, oldi holatlarni ko'rsataman sizlarga. Bitib qolibdi pashkani. Xo'p, ABS. Hamma yo'q. Hamma yo'q yaxshi. Motorlar holat ideal. Yurgani 300 qancha ming ko'rdim, 380 ming ko'rdim. Xo'p, buni kraskasi nechi foiz, tog'a? Bitta qanotli, oldi qanoti ikki пятно, ikkita joyda пятно chasi bor. Ha. Xo'p, buni narxi nechi pul? 8700, kelishadigan joyi bor. 8700 ning kelishadigan joyi bor. Mashina qayerdiki? Farg'onaniki. Farg'ona shahardagi. Telefon nomerlaringiz nechi? 98lik Ha? 170 66 66 77. 77. Xo'p. Yana bir navbatdagi Nexia 3imiz, ha bu. Stanloy. Balon holatlari. O'zining diskalari bilan. Xo'p. Buni yili nechi ekan? 17. Xo'p, 2017-yilgi. Mexanika. 17 mexanika, Yumshoq balon, benzinda o'ta tiniq. Salonlarni ko'rsatamiz. Yumshoq balon, saka diska demaymiz, o'zini diskasi mana. Xo'sh. Ichki holatlari. Полик tashlab qo'yilgan. Xo'p. Xo'sh. Aka, buni metali bor aka. Metallari. Benzinda. Benzindan bu ham. Xo'p, benzinda. Xo'p, bu narx nechi pul aka? Narxi 6700. 6700. Yurgan nechi dedingiz? 200 ming atrofida Ha. через bank, barter kelishaveramiz. Xo'p, telefon nomerlari aka. 94lik 498 60 60. 60 60. Xo'p. Xo'p, Redline 7 pozitsiya, ha? Yurgani qancha dedingiz? 8 ming yurgan. 24. 24. Tumanka. Tumanka. RSga qo'yilgan. Aha, Top toza mashina. Toza mashina. Nechi pulga beraylik aka? Yurgani qancha? 8000. 8 ming. Qo'shimcha jihoz yo'qmi ichida boshqa? 15 mingga qilib beramiz. 15 ming narx aytyapsiz. Redline'da bitta Husani bor aslida aka. 24, 26 ming yurgan. Pravani bor. Ha, u ham bir xil, u bilan. Bir xil. Ha. Buni ham 15 ga beraveramiz. Kelasini ham 15 ga beraverasizlar. Kelasini ham beraveramiz. Mashina qaytdiki? Propanligi ham, propan emasligini ham aka. Qaysi propanligi? Narigi propan. Narigi propanlimi, bumi? Narigi, narigi. Ha, narigi propanli. Bunisi benzinda. Qora, мокрый, oq. Chuquli bor. Videoga ham zo'r tushadi. Bundoq arzoni, qimmati o'rtasi bor. Aha. Bo'ldi. To'g'ri, eng qimmatidan boshlasangiz, yo'qsa arzonidan boshlang. Bo'ldi, mana shundan Mexanika. Mexanika bor, o'rta avtomat bor, eng bor. Yettilarga bitib qolmaydimi? Xo'p. Chiqardilar, bitta ko'rsatib qo'yaylikchi. Avtomat mana. Xo'p. Oqini ko'raylikchi aka. Bu To'rtinchi paysa. Bu ham siznikimi? Uchinchi paysa bu ham. Bona hozirlar yumshoq. Bu ham toza kraskasi. Toza. Yurgan qancha aka? 27 ming yurgan, 4 yumshoq balon, chiqol polligi bor ekan. Chiqol poligi bor, 27 ming yurgan. To'rtta yumshoq baloni bilan. Xo'p, 12 so'raganlarga mana 12simizda qorasini ko'rsatamiz, xudo xohlasa oqini. Xo'p. Qorasi. Stanoymi endi bu rangi nima deymiz ekan? Ikkimi? Shunga tortadi-da xullas. Keyin oqi. Xo'p. Oqini holatlari. Mashinalarimiz toza, avtomat korobka. Start stoplari bilan. Bu ham avtomat. Bunisi mexanika ekan. Bunisi mexanika holatlari. Xo'p. Qimmat kovridan tashlab qo'yilgan. Xo'p, endi bularni narxlarini tanishtiramiz. Bu narx nechi pul aka? 500 ga berib yuboramiz buni. Xo'p, 11,500 kelishilgan holati bor, xudo xohlasa. 4000 kilometr yurgan, 23, 12700. Top-toza mashina, yangi mashina. Xo'p, 12,700 top-toza mashina. Xo'p, bunga nomer berib yuboraylik aka. Yo, yana bormi buniki? Bitta aka. Hammasi o'zim aka. Xo'p, yana qaysi biri? Redline 26 ming yurgan, 7-pozitsiya top-toza, 24 yil aka. 15 mingga beraman. Propanda bor paketi. Paketni propanlar bilan 15 ming beriladi. 4-pozitsiyani arzoni bor. Qani aka? Qiziqarli, metalli. Top-toza mashina, bitta petnachasi bor. Topaladi. Buni 30 ming yurgan mashina, metallari bor aka, kraskasi toza. Bir mingday kraskasi bor, shapaladi. Qayerda bu? Bagajida. Ha, bagajda kraskasi bor. Udar budar olmagan, sal bukilib qolganda, sal to'g'irlab chiqarib sevib berish. Metani bor tayyor. Atak 12,700 ga qilib bera olaman. Mexanikani pastlik bilan. 12 ming. Salonni 13,5 ming, 13,700 chiqadi mashina. 1,5 ming, 2 ming arzon olaveradi. Metan petan qo'padi. Xo'p. Soatlar mana tanniq chiqib qimmat bilan tashlab qo'yilgan. Xo'p, avtomat. Xo'p, bularga aka telefon nomeri bering bitta. Yuring yana bitta mexanika. Yana bitta mexanika bor. Mexanikani yorvorjoni bor. Qaysi To'rtta yumshoq balon. Tumanka. Black piano qilingan mashina, shumka bo'lgan, tonli shumka bo'lgan. Chexolni haqida zo'rdan qo'yilgan mashinaga. Poylar qo'yilgan, pakalini medanlari bor. Narxi 12 mingga qilib beramiz. Narxi 12 ming qilib beramiz. Mashinani bundan tayyor yo'q. Bir ichini o'ziga bir $1000 dan ko'p pul kirib ketgan. Mashinalar qaytdiki? O'zimizdan mashinalar aka. Farg'onada bitami, tak bitta? Bugun bitadi aka. Yarim soatcha oldirmasdan texpasportni ham olib beramiz. Xo'p. 12 qiziqqanlarga 91lik 91lik 660 660 96 60. 96 60. Shunga aloqa chiqishaveradi aka o'zingizga. Davronbek. Davronbek o'z nomeringiz aka. O'zimni nomerim. Xo'p, shunga aloqaga chiqasizlar, bemalol kelishib 12 qiziqqanlarga 12 ta akalarimizdan turidan bor ekan, oq, qora, stanloy va hokazo mexanika avtomatlari bilan shunga aloqaga chiqib 12 qiziqadigan akalarimiz bemalol savdo qilib olishlari mumkin.